Jo'ra, nima olib ketyapsiz? Agroto Holdingsda yana sigir sog'adigan apparatni xo'razi ketdi-da. Bitta shuni obzor qilib beray. Odamlarga qiziq bo'ladi. Biz ko'raylik qani nimalari bor. Oshnasi qarab turing. Men shunaqa tushuntirib beraman. Sigir sog'adi, qo'lda sog'ib yurganlar xijolat bo'lgandan kelib olib ketadi. Sizdan tomosha qilib turing. Do'stlar, Agroto Holdingsda bomba yangilik chorvachilar uchun. Agroto Milker sigir sog'ish apparatlari yetib keldi. Hamma tarafdan ko'rsataman. Hamma joy nerjavikka, suvda qolib ketadimi, qorda, do'lda qolib ketadimi, hech qanaqa chirish degan narsa yo'q. Asosiysi yengil, dushkalari ligrovka bo'ladi, xohlagan razmerga bo'ladi. Yosh bola, kenaylar kim ishlatsa ham maza qilib ishlatadi. Asosiysi nerjavikka. Tushuntirib o'tib ketaman do'stlar bir boshidan. Balonlari asosiysi, balonlar ichi pachimlikli qilingan, usti kauchuk bo'lganidan hech narsa qilmaydi, xohlagancha ishlatsa bo'ladi. Pachimligini almashtirib ham yillar davomida ishlatsa bo'ladi. Do'stlar, buni motoriga biz 1 yildan 2 yilgacha garantiya beramiz. Gulishitillari ham nerjavishni vaqt o'tgandan keyin gulishtir bilasizlar, kraska qilingan joylar ko'chib ketadi. Bunda nerjavishni bo'lgani uchun ko'chmaydi. Yana bitta ko'p muammolardan biri pulsator problema bo'ladi. Bunda pulsator problema bo'lmaydi, chunki qancha havo kelsa shuncha darajada cho'tki qilib o'zi ligrovka qilib, har minutiga xuddi yurak urishidek ushlatib, cho'tki qilib beradi, sigirni yenlariga ham og'riqsiz massaj bilan sog'ib berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Vakuummetrlarida ham qancha megapaskal kerak bo'ladigan bo'lsa, shuncha belgilab qo'yilgan. Asosiysi motorlari yumshoq ishlaydi. Yana zo'ri klapanlarigacha qo'yilgan. Bu klapanning vazifasi mobodo sut to'lib ketgan taqdirda motorga o'tib ketmaydi-da, o'zi to'xtash vazifasiga ham ega. Yana bitta zo'rini aytayim, o'zimga ham yoqdi rostdan ham. Mana bu shlanka shunaqa yumshoq ekan, ertaga qishda, sovuqda, nima sarg'ayib, yumshab qolmaydi mana. Bitta bemalol mana. Sut shlangisini ham qaranglar, bemalol bitta qo'lda, havoniki ham mana. Bemalol maza qilib, apparat shu yerga qo'yib uladingiz, 2 metrdan ziyod joyga borib, bemalol sigirga ulab, maza qilib ishlatsa bo'ladi. Yana bir zo'r taraflaridan mana stakanlari nerjavishni silikon bo'ladi, soskalari ham standart bo'ladi. Nima uchun? Bu qayirib qo'yib bemalol sigirga ulayotgan vaqtda qiyinchilik tug'dirmaydi. Bilasizlar, ko'p sigirlar shustri bo'ladi, tepib yuboradi. Tepib yuborsa ham bu stakanlar o'z-o'zidan sinib ketmaydi. Sasoklari ham standart bo'ladi do'stlar. Kollektorda ham zo'ri qo'yilgan, bemalol buni ikkiga ajratib, yuvib, choyib, maza qilib, ichidagi vakuumlarigacha oppoq qilingan sut bilan bir xil rang bo'lsin deb. Do'stlar, asosiysi apparatimizga garantiya 1 yilgacha garantiyasi bor, 1 yildan 2 yilgacha olasizlar, maza qilib ishlatasizlar. Dovushlari shunaqa yumshoq, endi ko'p maqta olmasdan bitta ko'rsatib ham beraman xolos. Bitta tokka ulab, dovushni ham eshitib ko'rsatib beraman. Mana misol uchun qo'yni klapanda apparat ishlatdik. Apparatni ishlatasizlar, siradi ko'taradi, birdan ishlaydi. Dovush yumshoq, maza qilib ishlatsa bo'ladi. Bitta sigirda 7 minutdan 15 minutgacha 40 litrgacha sutini bemalol olsa bo'ladi do'stlar. Motori ham shunaqa maza qilib ishlaydi. 4 talik tekisalitlar bilan jihozlangan, katta motor qo'yilgan, hech qanaqa nagruzka yo'q. Buni oddiy uyda xonaki sigir bo'ladimi, Yevropadan olib kelingan bo'ladimi, xohlagan sigirga ulab maza qilib ishlatsa bo'ladi. Echkisi borlar, echkiga ham moslashtirib beraveramiz. Xullas, pastda nomerlar qoldiramiz, kelinglar. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatimiz ham bor, chiqarib beramiz do'stlar. Shuni ham eshitib ko'rsatib beraman. Mana misol uchun qo'yni klapanda apparat ishlatdik. Apparatni ishlatasizlar, siradi ko'taradi, birdan ishlaydi. Dovush yumshoq, maza qilib ishlatsa bo'ladi. Bitta sigirda 7 minutdan 15 minutgacha 40 litrgacha sutini bemalol olsa bo'ladi do'stlar. Motori ham shunaqa maza qilib ishlaydi. 4 talik tekisalitlar bilan jihozlangan, katta motor qo'yilgan, hech qanaqa nagruzka yo'q. Buni oddiy uyda xonaki sigir bo'ladimi, Yevropadan olib kelingan bo'ladimi, xohlagan sigirga ulab maza qilib ishlatsa bo'ladi. Echkisi borlar, echkiga ham moslashtirib beraveramiz. Xullas, pastda nomerlar qoldiramiz, kelinglar. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatimiz ham bor, chiqarib beramiz do'stlar.